Agar uyingizga shaharda bir hurmatli bo'lgan, mansabdor bo'lgan, nasl-nasabli bo'lgan, badavlat bo'lgan, xullas hamma hurmat qiladigan bir odam uyingizga keladigan bo'lsa, o'zingizni qanaqa tutasiz? Uyingizni avval tartibga keltirasiz, shupurib tozalaysiz. Eng yaxshi kiyimlarni kiyasiz. Eng zo'r uyingizga olib kirib o'tkizib, haligi odam peshonasiga o'tirganda odob bilan o'tirasiz. Har bitta harakatingizni o'ylab qilasiz, so'zingizni o'ylab gapirasiz. Va bu aqlli odam ishi. Endi o'zingizga o'xshagan odamni oldida shunaqa tutishingiz kerak bo'lsa, oddiy o'ziga o'xshagan odamni oldida shunday turishingiz kerak bo'lsa, Robbil alaminni oldida qanday turishimiz kerak? Robbimiz subhanahu va taolo doim biz bilan birga. U bizga juda ham yaqin. Zamzam Market'tan navbatdagi aksiyani kutib oling. Yangicha ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni uy manzilingizgacha bepul dastavki yo'li bilan yetkazib berishni taklif etamiz. Bizdan sovg'a xarid qiling. Qo'shimchasiga bonuslarni qo'lga kiriting. Namozimda xushu yo'q. Namozimda xushu yo'q deb ko'p so'raladi. Shu savol keladi hammamizning kallamizga. Javobi qanaqa bo'ladi? Nima qilsak xushu bo'ladi bizda? Mo'min banda xushuda bo'lish uchun Allohning unga yaqin ekanini va uni birga ekanligini his qilishligi kerak. Xushu yo'qmi? Demak, Allohni his qilmayapsiz siz bilan birga ekanligini. Xushu yo'qmi namozingizda? Demak, Alloh taoloni yaqin ekanligini siz his qilmayapsiz ekan birodar. Bir arobiy kelib, "Ya Rasululloh, menga va'z qiling, cho'zib yubormang", dedi. Rasululloh aytdilar, "Astagfirullah. Faman ya'mal mithqala zarratin khayran yara, faman ya'mal mithqala zarratin sharran yara." Kim zarra vaznicha yaxshilik qilsa ham ko'radi buni mukofotini yoki jazosini. Kim zarra vaznicha yomonlik qilsa ham ko'radi buni mukofotini. Haliga arobiy qarab turib, kifoyalandim dedi. Yetadi dedi. Ya'ni har bitta qilgan ishingni Alloh ko'rib turadi, Alloh senga yaqin, mukofotini yoki jazoini olasan. Va idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Bandalarim sizdan men haqimda so'rasalar, ey Muhammad alayhisalom, men ularga yaqinman, menga duo qilgan paytlarida duogo'ylarning duosini ijobat qilaman. Bir kishi aytadi, zimmamdagi majburiy ishni tugatdim, keyin shu Arabistonda Xalij davlatlaridan bittasiga bilet olishga to'g'ri keldi, borib ishlab kelgan. Singlim ikkita bilek uzugini sotib menga deydi yo'l kiraga berdi. Biletni oldim, samolyotga o'tirganda ko'nglimni o'tkizdim. Agar Alloh qo'limga bir narsa bersa, o'zimni shaharimga masjid quraman dedim. Hech qancha vaqt o'tmadi, o'sha masjiddan namoz o'qidim. Vaholanki samolyotda o'tirganimda na qo'limni ko'tardim, na tilimni labimni qimirlatdim, na og'zimni ochdim, faqat qalbimni o'tkizdim. Alloh yaqin zot eshitdi berdi deydi. Duo ibodat. Innamay turib Alloh bilan gaplashing, bu ham duo. Qo'lingizni ko'tarib dod deb yig'lab so'rang, bu ham ibodat. Muhimi yurakdan chiqishi. Bunday qilib turibsizmi? Robbingiz biladi nima deyotganingizni, nimani xohlayotganingizni biladi. Bunday qo'lingizni ko'tarib turing. Endi ona yaxshi so'raganlarga yaxshi beradi, gayt olmaganga bermaydi emasda bu. Chunki Robbingiz sizga joningizdan ham yaqin bo'lganidan keyin, jon tomiringizdan ham yaqin bo'lganidan keyin siz u ayta olmasangiz xijolat bo'lmang. O'sha bir kampir xolani aytishgan edi, Ka'batullohni oldida turib umraga ham hajga borib duo qilamish. Katta kuyovim palonchi ipokinchiga, kichik kuyovim kuyovlarni at pamilasi bilan. Soddaligidan-da. Birodar, Robbingiz sizga yaqinligini his qilsangiz, qo'lingizni ko'tarib gapirishingiz ham shart emas. Mana samolyotda o'tirib olam aytayaptiki, Parvardigor, agar qo'limga bir narsa bersang, masjid solaman deb qo'ydim deydi. Lekin hech qancha vaqt o'tmadi, o'sha masjidni qurdim, namoz o'qidim. Shunaqa yaqin his qilamizmi Robbimizni biz? Iznada robbahu nida'an xofiya. Zakariya alayhissalom Parvardigoriga xufiyona duo iltijo qilgan edi. Alloh taolo Yahyo alayhissalomni berdi. Menga duo qilsa ijobat qilaman. Chunki men ularga yaqinman. Shuning uchun birodarlar, mo'minni eng kuchli quroli nima bu? Duosi. Shuning uchun duo mo'minning quroli. Agar
eng kuchli inson bo'lishni xolasang banda, Allohga tavakkul qil. Agar eng boy odam bo'lishni xolasang, Allohni beradiganiga ko'proq ishon, o'zingni qo'lingdagi narsaga ishongandan ko'ra. Agar eng hurmatli inson bo'lishni xolasang banda, taqvo qil. Inna akramakum indallohi atqakum. Eng hurmatligilar Allohni nazdida taqvodoringlar. Ibn Asokirdan Kab ibn Molikdan rivoyat qilinadi. Robbimiz subhanahu va taolo aytadi. Ma min abdin ya'tasim bi duna xalqi a'rifu zalika min niyatihi. Fatakiduhu as-samawati biman fihin fiha illa ja'altu lahu min bayni zalika makhraja. Alloh bizni qalbimizni tub-tubidagi narsani bilib turadi, chunki u bizga yaqin. Alloh taolo aytadi. Qaysi bir banda mahluqotlarim bilan emas, men bilan himoyalansa, men buni uni niyatidan bilib olaman. Bas osmonlar va uning ichidagilarni hammalari unga makr hila qilsa ham, men u bandamga chiqib ketadigan yo'lni ko'rsatib qo'yaman. Qaysi bir banda men bilan emas, biron mahluq bilan himoyalansa, akasiga ishansa, tanishiga suyansa, puliga ishansa, men bilan himoyalanmasdan mahluqlarim bilan himoyalansa, men buni uning niyatidan bilib olaman. Uning oldida osmonlar va uning ichidagi hamma sabablarni qirqib yo'q qilib qo'yaman. Hatto oyog'ining tagidagi havoda qotirib qo'yaman deydi. Kimdan himoya so'raymiz? Va sababini qilamiz. Alloh deymiz, keyin sababini qilamiz. Benzin ozroq ichadigan mashinada yuraman desangiz, komfortdan ketish kerak. Narqi shu. Endi yumshoq, komfortabelli mashinada yuraman desangiz, uni narqi bor. Arzon mashinada yurishlik ham narqi bor, qimmat mashinada. Allohni siz bilan birga bo'lishni ham narqi bor, birodar. Ya'ni nima qilsak, Alloh biz bilan birga bo'ladi? Nimasi bilan? Qo'llashi bilan, yordam berishi bilan, nusrati bilan birga bo'ladi. O'zi kofirlar ham birga ekan Alloh. Ularni kuzatishlik bilan, muroqoba qilish bilan birga. Endi bizga Alloh taolaning nusrati, yordami bo'lishi bilan birga bo'lish uchun bizda nima bo'lish kerak? Diqqat qilib turinglar. Diqqat qilib turinglar. Hozir men aytadigan narsani qilsak, Alloh bizga qo'llovi bilan, madadi bilan, nusrati bilan yaqin bo'ladi. Astagfirullah. Va qala Allohu inni ma'akum. Alloh taolo dedi, albatta men sizlar bilan birgaman. Agar qasamki, agar namozni to'kis ado qilsangiz, zakotni ato qilsangiz, payg'ambarimga iymon keltirib yordam bersangiz va Allohga qarzi hasana bersangiz. Nima bo'ldi? Namozni ado qilsanglar, zakotni ato qilsanglar, payg'ambarimga iymon keltirsanglar, yetim yesirlarga infoq ihson qilsanglar, men sizlar bilan birgaman. Shu ishlarni Alloh aytgandek bajarsak, Allohning qo'llovi, nusrati, madadi doim ustimizda bo'ladi. Endi shularni qilib qo'ysa emas, haqqi bilan ado qilsa. Namozni o'qib qo'ysanglar demayapti, namozni ado qilsanglar deyapti Alloh. Ado qilish bilan o'qib qo'yish farqi bormi? Alloh azza va jalla bandasiga yaqin, al-qorib bo'lgan zot. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil varid. Biz uni bo'yin tomiridan ham yaqinmiz unga. Elektr simini olib, kaftingizda ko'kragingizga mahkam bosib turibsiz kaftingiz bilan, bu sim uchun eng yaqin narsa sizni kaftingiz bilan jasadingiz. Shundaymi? Undan boshqa yaqin narsa yo'q. Endi shu elektr simini ichiga tok haydasangizchi, endi nima yaqin bu simga? Tok yaqin. Chunki sizni kaftingiz bilan jasadingiz u simni tashqarisida turibdi, yopishib turgan bo'lsa ham, ammo tok u simni ichida yuribdi. Demak, lillahil masalul a'la, siz bilan bizni harakatlantirib turgan, gapirtirib turgan, qimillatib turgan jonimizdan ham Alloh bizga yaqin. Va nahnu aqrabu ilayhi min hablil varid. Biz unga jon tomiridan ham yaqinmiz. Shu savolni o'zimizdan so'raylik. Shuni hayotimda bir marta bo'lsa ham his qilganmanmi? Bas Alloh azza va jalla biz bilan birga, bizga yaqin. O'y hayollarimizni, niyatlarimizni bilib turadi. Gapirsak eshitadi,
yürsek, körede, hareketlensek, barchasından Alloh taolo ogoh. Qalbimizni tub-tubidagi narsalarni ham Alloh taolo bilib turadi. Agar shuni tushungan bo'lsak, agar shuni his qilgan bo'lsak, bizni Allohga olib boradigan yo'lning 10'dan 9 qismini bosib o'tib bo'ldik. Tushunyapsizlarmi birodarlar? Namoz o'qiymiz, roza tutyapmiz, Alloh buyurgan ishlarni qilyapmiz, uxlamayaptimikin qalbimiz? Shuning uchun aytayapman, so'rab ko'raylik o'zimizdan, biror marta his qilganmanmi shu narsani?